Aleyküm selam rahmetullah. O'zini osgan to'g'risida avvalan bir suhbat qilganmiz. Osgan odamni nima sababdan osganini oxirigacha yetib borish qiyin masala. Chunki osiyotgan paytida oldida bo'lmaganmiz biz. To'g'rimi? Osiyotgan paytida osiz jarayonida nima bo'lgan bilmaymiz. Shuning uchun qozi shar'iy ma'noda, ya'ni zohirga qarab uni gunohi kabira deydi, kofir demaydi. Janozasi o'qilaveradi. Bir qancha sabablar keltirishgan. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan ham hadislar bor. O'zini o'ldirgan odamga faqat mashhur odam janoza o'qimaydi. Bosh imom xatib o'qimaydi, masjidning imomi o'qimaydi, boradi, suhbat qiladi. Bunaqa ish yaxshi emasligini aytadi. O'zidan yoki shogirdidan kimnidir chiqarib o'qitaveradi. O'qish kerak. O'qimasa ko'p noqulayliklar kelib chiqadi-da. Chunki o'lgan ketdi-da, qolgan odamlar jamiyatda yashayapti-da. Uni o'g'li bor, qizi bor, akasi bor, ukasi bor. Yaqinlari bor, qarindosh urug'i bor. Unga janoza o'qilmadi deylik, tasavvur qiling. Imom keldi, janoza o'qimaymiz dedi. Nima bo'ladi? Uni ko'mvorildi janozasiz deylik. Topilmadi odam. Keyin ma'lum bo'ldiki, ichki ishlar jinoyat qidiruv bo'limi qidirib-qidirib topdi, u o'zini osmagan ekan, uni osib ketishgan ekan. Nima bo'ladi? Anu qarindoshlar kelib imomni so'yadi. Sen deydi meni o'g'limni mana o'zi o'ldirmagan ekan, janoza o'zi imomdan ayta olmay turibdi hozir ular. Tamam ki shu bilan imomga bergan 50 ming pulini gapiradi, lekin bunaqa paytda yoqasiga yopishadi, sen aybdorsan. Shuning uchun bu biroz yengilroq gapmasdi, ya'ni tagida ilmiy asosi bor. Ulamolar aytadi, masalan, Alloh ko'rsatmasin, bir odam boshqa bir odamni o'ldirsa, keyin o'zi o'lsa şu odamga janoza o'qiladimi desa, bil ittifoq, hamma ulamolar o'qiladi deydi. Birovni o'ldirish o'zini o'ldirishdan ko'ra og'irroq jinoyati. Og'irroq jinoyat qilganga janoza o'qiyapmiz u. U ham jinoyat, u ham. Uni ham yengil demaymiz. Og'irdan sal og'irligi kamroq xolos. Lekin unga janoza o'qilaveradi. Chunki o'layotgan paytidagi holatdan bexabarmiz. E o'sha sabablar zonniy sabablarda, masalan, ha o'shanga bo'ldi deb ayta olmaymiz. Biz janoza namozini soddaroq qilib sizga tushuntiray. Janoza namozi siyosiy namoz. Undan qolgan keyingi qolgan odamlarni muomalasi kerak bizga. O'lgan odamga o'qib qo'yaveramiz. Lekin ochiq oydin dinni inkor qilgan odam bo'lsa, u qimorda yutqizib qo'ygan, gunohkor bo'lgan, o'zini osib gunohkor bo'ldi, ketdi. Lekin ochiq oydin nasroniylikni qabul qilgan bo'lsa, ochiq oydin dindan chiqqanligini aytgan bo'lsa, unga janoza o'qilmaydi. Musulmonlarning qabristoniga ko'milmaydi. Bu ham siyosiy. Chunki janoza siyosiy vaziyat.